samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi davlat xavfsizlik xizmati hamda prokuratura organlari hamkorligida samarqand viloyati hududida korrupsion holatlarni oldini olish borasida qator tezkor tadbirlar o'tkazildi jumladan pastarg'on tumanida yer maydonini noqonuniy ravishda sotmoqchi bo'lganlar qo'lga olindi o'tkazilgan tezkor tadbir davomida pasttarg'on tumanida yashovchi 1982 yilda tug'ilgan fuqaro saddam salimov fermer xo'jaligi ishchisi bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda tug'ilgan shaxs bilan o'zaro jinoyat til biriktirib mahalliy fuqaroga o'zini tuman hokimligining yuqori lavozimlarida ishlovchi xodim deb tanishtirib fermer xo'jaligi tasarrufida bo'lgan qirq sotix of yer maydonini yigirma ming to'rt yuz aqsh dollari evaziga uning nomiga rasmiylashtirib berishni va'da qilib undan ushbu mablag'larni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi hozirda ushbu shaxslarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakkizinchi moddasi to'rtinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib gumonlanuvchilar protsessual tartibda ushlangan tergov harakatlari davom etmoqda yana bir holat davlat xavfsizlik xizmati samarqand viloyat boshqarmasi samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsion va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi hamda departament xodimlari hamkorligida korrupsiyaga qarshi kurash yo'nalishida yer sotish jinoyati bilan bog'liq yana bir holat departament xodimlari hamkorligida korrupsiyaga qarshi kurash yo'nalishida yer sotish jinoyati bilan bog'liq yana bir tezkor tadbir nurobod tumanida o'tkazildi unda davlat kadastrlar palatasi nurobod tumani filiali mutaxassis pora bilan ushlandi tadbir davomida davlat kadastrlar palatasi nurobod tumani filiali mutaxassislari bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda tug'ilgan va bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda tug'ilgan shaxslar mahalliy fuqaroga tuman hududidagi bir gektar yer maydonining olti sotix qismiga soxta kadastr hujjatlarini rasmiylashtirib berishni va'da qilib undan ikki million so'm miqdoridagi pullarni pora tariqasida olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi siz demak arizasimizda qancha pul olindiz ikki million ikki million nima maqsadda shun hujjat qilish qanaqa joy qayerda mms mahallasi hududida joylashgan nima joy tomorqa joymi yoki yaylovmi yo'q tomorqa joy tomorqa joy nechi sotix qirq buch sotixdan oshmasam qirq besh sotix siz uni nima qilib bermoqchi edingiz kadast hujjat yuqoridagi shaxslarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 168 moddasi uchinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda bugkun chingiz norqulov bahodir shafiyev samarqand